assalomu alaykum yubor obunachilarimiz navbatdagi dulka Urgan shahrida noriskiy domning ikkinchi qotinida ikki xonali kvartira sotiyotibdi shuni batafsil davohiraina obunachilar bu yerimizda hojatxonamiz ekan kanalizatsiya tarmoqlari ulangan suvlari gazlari ulangan mo'ljal mashal do'koni obunachilar birimiz koridor, dorimizda yuvinish xonamiz ekan ko'rishingiz mumkin sovuq suvga turibdi kanalizatsiyalarga turibdi ekan Shahar qo markazi bog'cha maktabi juda qulay bu yerimiz zolatasi zolaai xohlasangizar klassi klassda oynalamizga kelsak ekonramlari qo'yilgan ekan mana ko'rishlaringiz mumkin chorniy suoqda turibdi desak bo'ladi hozir bir joyimizni obzor etib turibmizda lekin bu boshqa yerda joylashgan bu yerimiz детский xona obunachilar a bu joyimiz suoqda lekin bu joy boshqa aytib o'tamiz tok kabellar ham gap turibdi ekan narx ham kisobop ekan bemizda yana bir xonamizga kuzatamiz bu yerimiz oshxonamiz gazlar ham gap turibdi lekin bu kvartiramizni balkoni yo'q aytib o'tamiz eldindan endi bir обзор chiqarish kerak shunga Şunda en yaşasızi padesimiz iki kanadanlı buladı, beş katlı binamız beşinci katın mansarlı, ikinci katın mansarlı. Ama satıldığım kuarterimiz ikinci katın. Narxı abonatla brüt 70 milyon som. Şart namal esasında Kadastrali kadastroyla teyaramız. Kudahalasın bitse namızı ötedi. Mesela sağ bununla, aman bununla. Kengü videolukta görüşkinci sağ bununla.